Chunki asosiy vaqtini aynan bog'chada o'tkazadi. Maktab bo'lsa, maktabda obedgacha bo'ladida, obeddan keyin uyga boradi. Bola maktabgacha ta'lim tashkilotida bola ertalab soat 8 dan kechki soat 5-6 gacha, ya'ni 10 soatlik bog'chada bo'lsa. Nima deydi? Yog'adi bizda. Hammasi bo'ladi. Jismoniy rivojlanish va sog'lom turmush tarzini shakllantirish bu buzuvchilik to'rtta kichik sohani jamlaydi. Birinchisi yirik motorika, mayda motorika. Qaytib ko'payishni davom etar ekan. Shuning uchun bolalikdan o'smirlikkacha bo'lgan davrda xohlaganda ozgina to'shagi bor, oladi, yotadi, xohlaganda yana olib joyiga qo'yadi. axlat qo'yadi, o'yin jarayoni davom etib ketadi. Bunaqasini biz borib kirib ko'rganimiz